Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli jigarlari. E'tiborlaringizga Nexia 1, Nexia 2 hamda Lacetti narxlarini sizlar uchun talashib, tortishib, hurmatli vatandoshlar, zo'r bir video qilganman. Har doimgi o'sha gap, sizlar bizning kanalimiz orqali birorta mashina xarid qilsangiz, biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Sababi kimgadir foydalik jihatimiz, foydali tomondan bo'lsa ham yordamimiz tegyapti. Hurmatli dostlar, sizlardan bittagina bitta iltimos, shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, xudolasa navbatdagi videolarimizni qo'yganda sizlarga obezatelno o'zi avtomatik tarzda yetib boradi. Shuning uchun o'zlaringizni ehtiyot qilinglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik hurmatli do'stlar. Video qo'yish soni kamayib boryapti, chunki sababi shu 2 kun uyoq bu yoqda uyda to'y boshlab qo'yganmiz. Aytgancha sizlar ham to'yga kelinglar. Xudo xohlasa to'ylarni eson-omon o'tkazib olib, bundan buyog'iga faqat gazini bosamiz, sizlarni xizmatingizda bo'lamiz. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik, rahmat hammaga. Biz Sof savdo internet magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgning ofislarimizda olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obezatelni. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladida, pochtangiz 1 kunlik yetib keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Bismillahirrohmanirrohim. Akalar, ko'ringlarchi, 2008-yil ishlab chiqarilgan rangi oppoq Lacetti'dan e'tiborlarga havola qilyapman. Aka, kraskasi, probegi qanaqa avtomashina? Kraskasi hatta-batta bor, kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Probegichi? Probegi 270-280 ming yurdida. 280 ming yurgan akalar, signalizatsiyalar hammasi yaxshi. Oldi, orqa pechatmi aka? Pechat. Pechat-a? Qayerdagi mashina? Optra, akalar, signalizatsiyalar ko'rinishi holatini. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. İçki kolatlar, yine onu mıklayımız, polgun taşa pöpte eşikler akalar, akoprint, avşibka kotarıp şuşu uçu problem, sirinçi hol, bar, o, pozisyon etçi böyle yap şimdi, üç mü? Tort, avtomat karopka, bol orada kolatını korular çeker, oho, akar monitorlar, boşkaru sistemler, polnusti, kuruz kontroller, aha, manasarga, tablolar, yani polnusti tuning boygan, doğalasa korurasar avtomaşinanın kolatını. Ana bu masakalar. Ko'ringlarchi, ko'rinyapti mı? Konkret. Yaxshi. Bitta stop start kamlik qilyaptikanda bunga shep mana sizlarga monitor holatlari bo'lmasa kerak mana. Boshqaruv tizimlari hammasi ishlayapti. Bu sensor ekan-a? Sensor. Gap yo'q. Orqa tomon ko'rinishi jancha holat, patolog sizlarning holati. Xo'p, haqiqiy molodyojnik qilib akamiz o'ziga moslabdi. Aka motor rasxod, xadoviy korobkalar. Yo'q. Propan tabletga qo'yganmiz, pakelini 1.6 motor. Ana bo'lmasa o'rtoqlar. O'zi 1.6 motorni ko'pchilik qidirib yuradi. Ekonomikli motor deb o'rtoqlar. Uning ustiga propan pakeliniyali gazlar qo'yib qo'yibdi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yurish turishiga javob deyapsa, xudo xolasa. Balon rang. Endi boshqa viloyatlardan ham juda ko'p ko'rishadi. Generalni gaplashamiz bunga. Gaplashaveramiz. Xohlasanglar oldi sotdakilar, xohlasanglar generalni qilib beraman. 8 ekan ekan. Mana balon qismlari, sakadiskalar ko'rinasar kir, ichki holat, parokkizlari ham xudo xohlasa yaxshi. Qani? Qani ochmabmi buni? Motor holatlariga ukam gap yo'q deyapti, javob deyapti, yurish turishiga konkret deyapti. Mana sizlarga holati 1.6 gidravlika, akkumulyator, podramiklarning ko'rinish holatlari aka va bu tomon ko'rinishlari ham yaxshi. Qayerdagi dizi mashinani? Dubayda, Dubay variant turibdi. Dubay variant. Dubaygacha. Bo'ldi, tushunarli akalar, Dubay variant ekan. Xohlasa Dubayga chiqqan deyapti ko'ringlarchi. Gap yo'q, orqa tomon ko'rinish holatlari ham, kirlari ham. Xo'p, eshiklari ham gup-gup. Zadniy vid kamera bor akalar, ko'ringlar. Mana, bo'lmasdi, orqa bagajlari ham bo'lsa keng. Xo'p, zapas balon o'rnida akalar tabletka, bu tomon ko'rinishi. Ko'ringlarchi mana, dam kiratlari ham polni Dubay variant. Aptechka, bu tomon pol qismini ko'rish. Bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi aka. Ba, bu tomondan ko'rinishlari ham yaxshi. Nech pul deyapsiz aka buni? 8 ming. 8 ming kamini qilib beramiz. Variantga gaplashamizmi? Yo'q, faqat naqd. Mashinaga barter qilsak-chi aka? Kimdadir Nexus 2 si bor, yana kimdadir Damas'i bor. Plus minusiga qarab. Bo'ldi. Aka, bankdan pul bersak qanaqa? Bir 71 lar atrofida bitam, naqd sanayman desa. Na narsaga yo'q, aka boshqa sotish niyati yo'q, na. Na bo'lsa sotmayman. Bo'ldi aka, nomeringizni aytib qo'ying.
Bo'ldi, lekin bularni turibdi men shuni tayyorlaganingiz. Nomeringizni aytib qo'ying aka. Huzur aka. 97. Aha. 957 2050. 957 251. 97. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. 2012-yil akalar, 2012 qop qora Nexia 2. Ko'rasizlar avtomashinaning holatini. Kraskasi qanaqa aka? Balon qismini ko'rishik, ichki holatlar ko'rinishi. Oldorqa pechata xudo xolasi. 40% yonlarida bor. Bo'ldi, qayerda ki mashina? Toshkentda mashinasi ekan bu. Ko'rasizlar, Rava musiqa aytayapti, linonim qilingan, polik tashlangan eshiklar. Afshibka ko'tarib tushirish, salon prostoy, aha. Orqa tomon ko'rinishi, patologlar. Prostoy gidravlik konditsionermi? Konditsionerlar ham bor, o'rtalar, gidravlikalar ham bor, xudo xohlasa ko'rasizlar. Dokumentini nima deb qo'ya, aka? Dokumenti bu bilmaydi, aka, bo'laveradi. Qaytadan ochadi buni, kapotini. Xohlasanglar generalni, aka, xohlasanglar. Afarimlini gaplashaveramiz, deyapti. Aloqaga chiqaverasizlar, qani? Aka, yurish-turish qanaqa? Mana aka, ko'rinish holatlari, usitlar o'ziniki radnoy, aka, radiatorlar, konditsioner, akkumulyator, podramniklarning ko'rinishi, motorlarga gap bo'lishi mumkin emas, deyapti akamiz, reduktorlar o'rnatilgan, buton podramniklar va bu holat ko'rinishlari ham xato xohlasa chiroyli. Yurish-turishiga gap bo'lishi mumkin emas, deyapti. Generalni beraman dedingiz? Beramiz, boshqa viloyatga ham. Yaxshi. Va eshiklarning ko'rinishlari bu tomon ko'rinishlari yaxshi. 137 ming yurgan. O'zini haloli. Javob yaxshi. Orqa tomondan Nexia 2 o'rtoqlar ko'rasizlar holatini. Aha, holati. Xo'p, bu tomon ko'rinishi, bu holat ko'rinish choklarini ko'rlar shekil va bu tomon ko'rinish choklarini ko'raverasizlar. Holati. Mana pol qismining ko'rinishi ham yaxshigina holatda. Xo'p, aka nech pul deyapmiz buni? 5200. Kamini qilib beramiz. Variantga gaplashamizmi? Bank qilib oladimi? Bank qilib beramiz. Bir naqd pul sanayman degan akalar hozir mana kuz mavsumi hamma qaytyapti. 5000 mi? 5 pasta bitmaydimi? 1.5 ming bitmaydi. Yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 91. Aha. 138 72. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. 2012 akalar 5000 puli bo'lsa aloqaga chiqaversin deyapti. Berib yuboraman deyapti. Telefon qilib ko'ringlar, bir qator maslahatlashib akalar, bu yog'i o'zingizlarga bog'liq. Ukaxonim, Rossiyada yuribman 3 yildan beri. Toza mokri svetdagilardan ko'rsatadiganlarga 2016-yil ishlab chiqarilgan 48 ming yurgan avtomashina, luks konditsioner, polностью donus motor ekan akalar. Ko'pchilik so'rayotgan, mana sizlarga holati. Aka, texnik holatini so'ramay qo'yaver, xudo xolasa yurish-turishiga javob. Akalar, eshitdinglar, o'zlar mashinalar egalaridan. Dadam. Yosh katta odam mingan ekan o'rtoqlar, eshitdinglar, balon qismining ko'rinishi, ichki holat parokkalar, kalpaklar. Ko'rasizlar holatini. Xo'p, benzin. Benzinga yurganmi? Benzinda yuradi. Ana o'rtoqlar, metan umuman ko'rmagan. Bo'ldi, bir qolmi bu? Salondan olgansizlar. Anladingiz? Salondan olingan o'rtoqlar, ko'rasizlar holatini. Afshibka ko'tarib tushiruvchi pravleniya, bu tomon ko'rinish holatlari. Qayerdagi mashina? Generalni beraverasizlar? Faqat o'tkazib olish. Akalar, mana sidinglar, xudo xolasa yangi kojinli bar, magnitofon, torpedanus qismi, orqa tomon sideniya, patolog qismining holati yaxshigina holatda. Ukajonim, o'zimizning mashina deyapti, yurish-turishi naqadi javob. Bu tomon ko'rinishlar, mana. Ko'ringlar akalar, agarda pulinglar bo'lsa, mana shunaqa mashinalarni olib minib yurish maslahat beraman. Sababi yangi gard yuqmagan. Ko'rlarchi, bu tomon ko'rinish holatlari choklari va bu tomon ko'rinish bu holatlari ham mashina holatda. Mokri svet, zapas balon, damkrat kuluch akalar, avtomashina gaz ko'rmagan, pol qismining ko'rinish holatlari ham xudo xohlasa yaxshi. Xo'p, yaxshi. Sol tomondan ko'rsatdim, mana sizlarga o'ng tomondan ko'rinishi avtomashina. Holati xudo xohlasa, lekin go'zal ekan, yoqdi menga. Nech pul deyapmiz aka buni? 7000. Kamini qilib beramiz. Variantini nima deb qo'yadi? Yo'q aka. Bankdan pul olib bersa bo'ladimi? O'zining nomiga o'tkazib olsa, bilganini qilsin aka, sizlarga naqd pul bo'lsa bo'ldi. Mana ketaversin. Sizlarni ham qiynamay aka. Bozor nech pul qildi? Bozor nech pul qildi? Bermaganinglar oxirida. Bizga ham bermadi. Bermadilar. Oz qoldimi axir? Axir oz qoldimi? Oz qoldimi emas, shapcha bilan bitib ketamiz. Minarman dehqonlarga arzon olib berasizlar. Bo'ldi, bitta anjanli akamiz bor edi. To'r bozordan beri yuribdi, topolmayapti.
Maşını adilini taşa koyma, akalar bana egelerden görürsünüz. Numarınızı açıp koyun. 90-174-0200 İki doğum rastı duyup duruyor. $1000 çapulum 7000 lira oturup. 20 gün uzadı uzağımızı yiyin. Koy birerimiz $1000. Her zaman yakılıp. $1000 Akar, hani sizlerge imkaniyat benim o alakaya çıkıyorlar. Maşını top toza. Sabahlar akar, bazaylar versin. Nabattaki sorta olar 2015 kop kora bunu size kras kalsın. Biyam top toza. Parabaya geçeyim. 106.000 yürgen. Bunu kiyem hal ola. Biyam gaz görmeyen mi? Gaz görmeyen. Ana bo'lmasa o'rtoqlar. Ye, nima u birdaniga ikkovsini ham olib chiqardilar. Aka tinchlikdami ish qiling. Aka. Yashang, yashang. Pul ko'payibdi akamizda kattasidan qilamiz ukam deyapti. Ye, qizig'i men barterini so'ramayapman-da shu mashinangizni. Kattaroq bir Cobalt'li bo'lsa, plus minusini gaplashib barter qilsak. 4-5% Cobalt'li bo'lar murojaat qilaverasizlar o'tirib, barter yo'lini ham qilib beraman deyapti. Mana sizlarga panoramikalarning ko'rinishi, Delta akkumulyatori. Yurish turishiga gap yo'q, xudo xolasa bunga. Bo'ldi, eshitdinglar akalar. Xudo xolasa ukam hammaga javob deyapti. Kelasizlar, minib ko'rasizlar, yoqsa pulsangizlar. Balon qismini ko'rishi ichki holat. Bu ham faqat oldi sotdim o'tkazib olishgami? Faqat o'tkazib olishga akalar ko'rasizlar. Linonim qilamiz, pologini tashab qo'yib. Bunisi sons motor, простой салон ortodlar. Ana holatlari shu ko'tarib chiqish problemi. Bu tomon ko'rinish holatlari va bu holat ko'rinish stokalari. Ko'raverasizlar avtomashina. Sizning chexol, kojini bar, magnitofon, tarpinaus qismi, orqa tomon sidenya, patrul qismlarining holati, xudo xohlasa ukam chiroyli deyapti. O'zimiz minib yurgan mashinani hamma yoqqa yurishtirishiga garantiya beramiz deyapti. Eng qiziq avtomashinalar umuman benzin ko'rmagan. Gaz ko'rmagan ekan. Xohlasizlar qorasi, xohlasizlar mokrisini olaverasizlar. 873 yaxshi. Pardalar orqa tomon ko'rish qani. Zapas balon, dam kırak kuruç, pol kısmını görüyor. Şurada oğlası yenge bir. Bunun sonu ne çıkıldı yaptınız ki? Bunun sonu 6000 de yaptınız. O şu oşa nakt ki. Bir yan nakt orta olar. Utkizu oluş ki. Hem de ajdaniyasını akamız ayıttı bu utkendik. Numeriz kaytarıp koyun. 174-90-0200 Hake bazı oyla versin. Sağ olun. Alakaya çıkıyorlar, hürmetli vatandaşlar. 2014 yılı işlep çıkardılgın. 153.000 yürgen eker. Kraskas top toza Stanley Siyet'teki Nexik'ki. Kururaslar avtomaşinanın halatı. Hop yakşı. Ake dokumenti kanı kapit adı? Hayırdaki maşini? Dangaran'ı kurtular. Hama yolu gülü uğramız. Halasalar otkuz olar. Halasalar generalin kıberemen de yaptakamız. Halatını kururaslar avtomaşinanın kanı içki halatlar akılar. Linonum kılıngan, polugun taş olamız, siliyen çihol. Kojini bar, magnitofon, torpedomus qismi, bu tomon ko'rinish, orqa tomon sidenya, patrul qismining holati yaxshigina holatda. Ko'rasiz hozir, bu tomon ko'rinish choklar aka va bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshigina holatda. Avtomashina afshipka, ko'tarib tushirgichlar, salon простой aka, xudo xolasa. Aka, yurish turishini nima deb qo'yam? Motor rasxod, hadovoy, korobka. Hamma yo'qiga javob, ha? Oldi orqa pechat xudo xolasa Atlant akkumulyatorlar, sons motorda gazlar o'rnatilgan va panoramiklarning ko'rinishi. Kraskasi toza bo'lgandan keyin choklari endi mana ko'rib ko'rasizlar xudo xolasa yurish turishiga javob chiziq tushmagan ekan. Holati xudo xolasa balon qismining ko'rinishi. Yaxshi, mashina toza, dokumentli bo'yga bitadi. Xudo xolasa KNHga signalizatsiyalar bor. Yaxshi. Ko'rilish avtomashina. Orqa tomon ko'rinishlarini bagajda nima gap, nima so'z ekan. Nomer ham 464. Gaz nechtalik ekan? 100 talikmi? 90 talik. 90 talik. Zapas balon, dam kirak kuluç, pol qismining ko'rinishi. 90 talik temir gaz balonlar ekan va bu tomon to'g'ri chopganim yaxshi. Nech ming gap biz endi buni? 6200 kamini qilib beramiz. Variantini gaplashamizmi aka? Gaplashmaymizmi? Bank bo'lsa. A bank bo'lsa bo'laveradi. Bunga bersa kerak bir 40 million ha? Yo undan ko'proq beramizmi? 40 million. 40 million bemalol beradi o'rtoqlar. Greta bir 20 million uy ob yoqda pullar bo'lsa, aka bilan bir maslahatlashsak bo'laveradi. 5.5 larga bitami, ko'p so'ramadim aka. Bitkiz bering min armonga. 5.5. Nech pul qildi bozor? 58. 5800 qildimi? Yaxshi narx qilib yoki 2010 turmushini. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90.
91 li. 153. 38. 38. Maşa bozor qildi mi? O'tgan. O'tgan bozor qildi. Bermadingiz. Ye, zo'r narx qilgan ekan. 1000 dollarcha pulim yetmayroq turibdi. 3ta ehtimolim bor. Ashuni sizga sotib olay. 25 kunda uzoraman deganlarga beraveramiz. Ajdaniyasi 1000 dollarga 25 kungacha qilib beraveramiz deyapti. Aloqaga chiqaverasizlar. Avtomashina toza. 5800 naqdga bermadim dedi akamiz. Bozoringiz bersin akam. Sot. Agar top toza 2900-233000 yurgan. Kraskasi absolyutni top toza. U ham yo'radmi o'zini? Betni o'yiqtovga bordi? Yo'q, yo'q. Javob, ha? Teshirtirib olaveradi. Yo'q, bu ham bo'ladi. Top toza pulni o'tib beraverasiz. Bo'ldi. Agar 2009 bo'lsa, 21 bo'lsa 12 yil bo'ladi, to'g'rimi? 12 yilda lekin maladets mingan odam zo'r mingan ekan. Bir tomchi rixtovka, bir tomchi petnoy bo'lsa gap yo'q. Delkor akkumulyatorlar, Sons motor o'rtoqlar, gazlar o'rnatilgan reduktor qismlari, mana panoramikaning ko'rinishi. Kraska toza, oldi orqa pechat, bu tomon ko'rinishlari holati yaxshi. Balon qismlari, ichki holatlari to'rtta bilan yap yangi. Dehqonchilik ekan, kellar mana akalar, mana signalizatsiyalar o'rnatilgan, linonim qilingan, polik tashlangan. Afshipka ko'tarib tushirguch upravleniya va bu tomon ko'rinish holatlari avtomashinaning stroyka holatlarini ko'raverasizlar. Sizinga chexol, bar, magnitofon, torpedomsk qismi, video registrator, orqa tomon sizinga patologlari yaxshi akada. Xo'p, aka qayerdagi mashina? Besharig'diki. O'z nomingizdami? Yo'q, davernistasiz. Xo'p, dokument qanaqa bitardi endi buni? Mana akada. Faqat afarmleniyagami? Ko'ringlar aka, mintaman ko'rinishlari yaxshi. Xo'p. Aka bu 2009 mi, 8 mi? 9. Mana o'zinikimi? 8 yozilgan ekan, lekin ishlab chiqarilgan edi. 9da? Ko'zi 9 mi? Lekin dokument gapiribdi. Sen ko'zi gapiramiz. Lekin men dokument gapiradi deb eshitganman. Agar ko'raverasizlar holatini, bu tomon ko'rinish holatlari, xudo xohlasa aloqaga chiqib yurasizlar. Avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinish shaklida polnosti ko'rlarcha holatini sportlerlar 414 aksionli nomer ekan. Zadniy vid kamera bor, video registrator bor, orqaga pardalar tutilgan. Mana holati, xudo xohlasa kurtkachalar bilan akalar, mana sizlarga holati bu tomon ko'rinish pollari. Ha, gaz balonlar bor. Xudo xohlasa avtomashina top toza, pollari ham chiroyli. Xo'p, mashinaga bir kasini bitta ko'rsatib qo'yadi akalar. Bir kas 2009, lekin dokument 2008 yozilgan. Mana ko'raverasizlar holatini. Xo'p, nechta pul deyapmiz aka? 5.5 deyapmiz aka. Variantga beramizmi? Yo'q, beriladigan joyimiz bor aka, naqd. Biroz joy pul berishingiz kerakmi? Faqat naqdmi aka? O'ziga o'xshagan dehqonlar, minarmanlar ko'pdimi, Rossiyadan qaytganlar, dehqonchilik yig'ishtirganlar. Juda ko'p aylanib yuribdi, mana shu yerda ham obunachilar ham yozyapti. Yomonlar ko'rsatib. Ashnaqalarga beramizmi arzonroq? Arzonroq beramiz, mana shunaqa kelarga. Bir 100 dollar o'tib beramiz aka. Yo'q. Cha ko'p bo'lsa. Buni adi, men hamma mashina purishdan olmayman, faqat dehqonlardan olaman deydigan akalar juda ko'p. 100 dollar o'tib berasiz xolosmi? 5 tepasi bitmaydimi hech bo'lmasa? Yo'q, tepasi bitadi aka. Nech pul qildi bozor? 49 qilyapti. Bermaysiz. Mo'ljali xudo xolosa 5 tepasida. Bo'ldi aka, nomeringizni aytib qo'ying. 33lik. 031 0909. 5 harfli kredit mashina. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Akalar mana shu yerda kraska bor ekan, ko'rib qo'ylar, mashincha joyda ekan. 2013 yil ishlab chiqarilgan Dons konditsioner, salon luksi. Dons luks konditsioner. Ko'raverasizlar, xudo xohlasa avtomashinaning holati. Probegi qancha aka buni? 277. 277 ming yurgan 2013 akalar. Yaxshi, motor holatlari akalar. Hadovoy korobka qanaqa? Zo'ra, motorda rasxod yo'q. Adov krokalar hammasi joyda, konditsioner ishlaydi. Motor ochilmaganmi? Qancha yurgan edingiz? 277. Umuman kulish tegmagan motorga. Gap yo'q. Abdullani yaxshi qarab yursa yuraveratganda mashina aka. Ko'raverasizlar, Powerot tintaning ko'rinishi, eshiklar. Qayerdagi mashina? Qo'qon. O'z nomingizdami? Yotirishchilikkanmi? 250. Xo'p. Akalar, afshipka ko'tarib turguch upravleniya, sideniya, magnitofon, radnoy, rullar, torpedomsk qismi. Orqa tomon sisteniya, patolog qismining holati yaxshi. Chiroyli qilib beraman deyapti. O'tkazib olish generalni. Labor gaplashaveramiz. Gap yo'q aka, xohlasanglar o'tkazib olasizlar, xohlasanglar generalni qilib olaveramiz. Orqa tomondan ko'rinish holatlari mana aka, kirlarni ko'ringlarchi va bu tomon ko'rinishlari ham yaxshigina holatda. Nexi 2 akalar, yaxshi mashina Nexi 2lar ham.
Xo'p, 90 talik gaz balon. 90 talik gaz baloni. 100 talikmi? 100 talik gaz balon, zapas balon, damkrat kluch, pol qismining ko'rinishlari yaxshigina holatda ko'rinasiz. Va orqa tomondan ko'rinish holatlari ham xudo xolasa baho berasiz. Xo'p, aka necha pul deyapsiz buni? 6000 ga berib yuboraman. Kobalt pulini aytmayman, uni hali qo'qitdim. Toza, yaxshi mashinalar, qimmat aytdi. Toza, yaxshi, lekin bu minarmonlar hozir ko'payapti, sezon boshlanyapti-ku. Pul naqdlar juda ko'p, tashna qadarga bering bir 5 larda atrofida. Necha pul qildi bozor? Chaqiryapti. Bermaysizmi? Variantini gaplashamizmi? Yo'q. Variantini gaplasha olmaymiz. Bankdan pul bersa bo'laveradi. Aka, sizga pul bersa bo'ldi, nomiga tirs o'tkizib, bankga shunday murojaat qilib, pulini qasratib beradi. Bo'ldi, gap yo'q aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 90565 91 61. $1000 puli yetmay qolgan kelar, 25 kunga ajdaniga qilib berasizmi? Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Agar 98-yilgi mashina 3500 ga baraka bo'pti. Gap yo'q. Ikkita joyda bo'lmak aka kelasizki? To'ylarga mining aka, yaxshi kunlaringizga nasib qilsin. Mana aka. Ko'rasizlar holatini. Mana. 98. Gap yo'q. Mahmudjon desiz chiqadi aka. Kechibdi, sifodali o'zimni qo'ldagi ahram bo'ladi. Hojaga shunday o'g'li shuni videoga 3500 ga 98-yil avtomashina baraka bo'pti akalar. Mana konkret lekin. 2001 top toza xudo xolasa, petnoy liftovka ham yo'q. Qayerda mashinasi? Novoy Nuratanik. O'shadan olib keldingiz. Dokument qanaqa bitadi? Shetda bitadi. Shu yerda bitadi. Ammo gap yo'q, toza bo'lsa zo'r. Probegi qancha olib ketgan buni? 267 ming. O'zini hal olamin? Halol. 267 ming o'zini halol ekan o'rtoqlar. Ashadan o'z minib keldingizmi aka? Yurish turishi qanaqa ekan buni, tortishlari? Javobi tiqir degan joyi yo'qmi? Rasxod qada bo'ylar konkretmi? Akalar, kamdan kam uchiladigan holat ko'rilarchi, top toza, xudo xohlasa 2001 bo'lsa 20 yil ekanda oradan 20 yilda top toza mingan ekan. Ammo gap yo'q. Aloqaga chiqurasizlar, hozir sizlarga polni sabzorini ko'rsataman. Balon qismini ko'rilarchi, birinchi chiqqan kalpalardan ekan, balonlar ichki holat parokiyar yangigina. Xo'p, signalizatsiyalar o'rnatilgan ekanlar. Yaxshi. Orqa tomondan ko'rinish holatlari aka ko'rilarchi, linonim qilingan polk tashlangan, afshipka ko'tarib tushirgich, zinchi xol, magnitofon, tarpidanus qismi 267 ming yurgan. Bu tablolar ham yangi turibdi. Orqa tomon sizinchi xol, patolog qismining holati ham yaxshigina holatda. Ko'raverasizlar avtomashinaning holatini. To'g'risi ishonish qiyin akalar, lekin ukajonim laboyga tekshirtirib oldi deyapti. Kraskasi absolyutno toza deyapti. Mana holati. Avtomashinani qani? Orqa tomon ko'rinish akalar, gaz balonlar. Hop, zapas balon bor, damkrat kluch, mana pol qismlari. Mana sizlarga 20 yillik. Aka ishonmaganlar laboyga tekshirtirib olaveradi ustasiga. O'z tekshirtirib olib keldingiz. Mana petnoy ham kraska yo'q. Ana akalar, liftovka ham petnoy ham kraska ham yo'q deyapti. Gap yo'q ama. Uzun. Mana avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinish akalar mana. Bu tomondan ko'rinsa ham top qo'ydim. Ko'raverasizlar holatini. Javob ekan deyapti. Xo'p, necha pul deyapsiz buni kelishtirib? 5700 kamini qilib beramiz deyapsiz. Variantga beramizmi? Yo'q. Faqat naqdmi? Mashinaga barter qilsak-chi? Pul kerak. Egas shetda aka, bozor necha pul qildi faqat to'g'risini ayting. 5000 qilyapsiz. 5000 ga bermadingizmi? Yo'q. Dahshat narx beribdi lekin. Agar 5000 qilishdi, bermadim deyapti. Xudo xolasa telefon qilaverasiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99lik. 655 7328. Aloqaga chiqinglar hurmatli vatandoshlar. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Rahmat. Bismillahir rahmanir rahim. Ko'rilarchi, Qo'qon mashina bozoridan 14 ming yurgan 2015-yil ishlab chiqarilgan Salafan Nexikini ko'rsatayapman. So'z konditsioner, bavon akkumulyator, mana sizlarga holati. Xudolasi kraskasi top toza deyapti. Mana balon qismlarini ham ko'rsatadigan akaxonlarga ko'rasizlar, xudo xolasa yangi. Ichki holat, u parok kirlarini ham ko'rib borasizlar akalar. Hammasi bularni ham polnistik pechat
ana sizlarga holat. Dokument qanaqa aka buni? Bo'ladi, salondan uyga kelganman. Gap yo'q, generalni beramiz-a? Beramiz. Akalar, dokument shu spravka ekan, o'zim nomida salondan uyga kelgan deyapti. Eshiklar, salon polностью люкс, ko'tarib turishlar, afishka bog'lasa, top-toza mashina, siyinglari, magnitofon radnoy, holati, orqa tomon sijeniya, potolok simaning holati yaxshigina holatda. Next 2. Hop, yurishtirishdi, so'rashdi o'zi xato, idealni xudo xolasa. Bog'lasaklar idealning yurishtirishiga javob deyapti. Ko'rilarchi, orqa tomon ko'rinishlari, gaz ko'rmagan avtomashina, faqat benzin. Mana choklarining ko'rinishi va bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi. Gap yo'q aka, bu tomon ko'rinishi ham gap yo'q. Qayerdagi mashina aka? O'zbekiston tumani. O'zbekiston tumani. 2015 bo'lsa, bor yo'g'i hech qancha yurmaganda daj do'stlar 14 ming yurgan deyapti. Hech qancha yurmagan. Holati xudo xohlasa yaxshi. Mana aka. Qaniychi, tablolarini bitta ko'raylikchi akalar. Barchaga nasib qilsin, mana shunaqa mashinalar minish o'rtoqlar. 14394 km. Ko'rasizlar holatini. Gap yo'q. Puling ko'p bo'lsa, gumbillati minib yuraversin akalar, mana shunaqa mashinalarchi. Mana shu yerda ham GM deb yozuvlar chiqyapti, GM Uzbekistan. Aka, nech pul deyapmiz buni? 7800 kamini qilib beramiz, hurmatli vatandoshlar, aloqaga chiqinglar. Variantini gaplashaylik, variantini. Faqat naqdmi? Mashinaga barter qilsak-chi, plus minusini gaplash. Devoga o'rtoqlar barteri bor deyapti. Bemalol aloqaga chiqasizlar, pat salafam. Xo'p, naqdga yetdilar atrofda bitami? Bitmaydimi? Nech pul qildi bozor? 700 ga berganmiz. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99. 99lik. 720. 59-58. Akalar eshitdilar, nech pulga bermagani, bemalol telefon qilinglar, maslahat qilamiz deyapti. Aka bozorlar bersin. Akalar, 2006-yilgi Nexia birdan ko'rsatyapman e'tiboringizga, mana holati. Nexiklarni ko'rsatdim, kraskasi tozalardan ham ko'rsatdim, bundan oldingi qismlarni ko'rgan bo'lsanglar, ko'rmaganlar o'tib ko'raveringlar. Mana avtomashinaning tashqi ko'rinishi. Nexia birga ham talab juda ham oshib ketyapti. Aka, kraskasi qanaqa buni, probegi? Qayerda bor aka? Akalar, ashetda bor. Qolgan joy toza, absolyutni. Qolgan joy xudo xolosa toza aka, linoni qilamiz, poyk tashab qo'yamiz. Eshiklar afshibka ko'tarib turgich, siz yangi chexol, rullar ham o'zining radnoy 688 ming yurgan magnitofon, torpedamiz qismi, orqa tomon sijeniya va patolok qismining holati yaxshigina holatda. Ukam deyapti, bemalol aloqaga chiqsin, kelishtirib beraman deyapti. Bog'lisi dokumentlarni ham kelishtirib, bo'yiga bitkizib beraman deyapti. Mana holati. Balon qismlarini ko'ringchi akalar, mana balon qismining ko'rinish holati yaxshi. Qani motor holatlarining ko'rinishi. Hoppa. Sonsa akalar, ko'ringlar, konditsioner bor, delkor akkumulyator, podramniklarning ko'rinish holatlari, reduktor holatlari va bu tomondan ko'rinishi yaxshigina holatda. 6 orqa pechat, polnosi usletillar o'ziniki radnoy akaxonlar, ko'rasizlar holatini. Xo'p, qani. Yaxshi. Aka, motor rasvod, xadovoy, korobka. Hamma yo'qga javob, do'g'lasa, hamma yo'q zo'r. Gaz balonlar o'rtoqlar, bu tomon ko'rinish choklarini ko'rib borasizlar. Qani, pol qismlari, zapas balon, damkrat kuruch, do'g'lasa, top toza. Aloqaga chiqarasiz. Va bu tomondan ko'rinishlari ham yaxshi. Xo'p, nech pul deyapmiz aka buni? 5500 kamini qilib beramiz. Variantiga gaplashamizmi? Faqat ishtir. Ishtir ishni bitirmi? Bankdan pul bersak-chi? Shataq bo'lsin. Shataq bo'lsinmi? Bo'ldi, siz aytganingiz shataqsan endi bir 46 larga bitami aka? Yo'q. 5 pas bitmaydimi? Nech pul qildi bozor? 5 pasni ishga bermayapti. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 587 587 4343 mi? Bozorlar bersin aka. 1000 dollarcha pulim yetmayroq turibdi degan akalar 25 kun 30 kunga qo'yib beramizmi? Bu narsasini sotguncha bemalol ajdaniyasini gaplashaveramiz deyapti aka. Aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa konkret qilib beraman deyapti. Sobo'ylar aka. 2009-yil ishlab chiqarilgan 310 ming yurgan stalnoy svetdagi kraskasini so'rasam, ukam deyapti. Mashina eshigida bor deyapti. I u tomonda qanoti burchakda bor deyapti. Avtomashina stalnoy holatda, nomer ham akalar, aksioniy nomer. Ko'rasizlar holatini. Oldi orqa pechat aka. Usitlar radnoy. Do'g'risi pechat, usitlar radnoy. O'rtoqlar ko'rasizlar holatini.
Ana sarga dons, luks bu tamamı, kondisyoner to'lar. Ana holati, patronniklarning ko'rinishi. 2009 birkalari mana va bu tomon ko'rinishi patronning holati, reduktorlari hammasi joy-joyida. Ko'rasizlar avtomashinaning holatini. Balon qisman, ichki holat, parokriya kalpaylari. Signalizatsiyalar. Yaxshi. Aytib o'tganimdek, salon luks Dons Lux kondisioner polnosi, linonim qilingan, sedanchi hol, kojani bar, obshipka ko'tarib chiquvchi upravleniya. Qayerdagi mashina aka? Bog'dod. Mana bu tomon ko'rish. O'z nomingizdami? Bog'dodda mashinasi o'rtoqlar, ko'rasizlar holatini. Dokument qanaqa bitkiz berasiz? Generalni berasizmi? Liboy. Liboy, xohlasa o'tkaziladi, xohlasa generalni. Mana magnetofon Pioneer GB o'rtoqlar, torpedaning ustki qismi, orqa tomon sedanchi hol va patrul qismining holati ham yaxshi. Aloqaga chiqasizlar. Telefon qilinglar aka, xudolasi chiroyli qilib beraman ekan. Avtomashina orqa tomonidan ko'rinish holatlari, bu tomon ko'rinishlar akalar va bu holatlari ham yaxshi. Yaxshi. Akalar, 959 gaz balon, 90 tali 100 tali gaz balon. 100 tali zapas balon damkrat va pol qismining ko'rinishlari yaxshigina holatda akalar. Aloqaga chiqaveringlar. Bu tomondan ko'rinish holatlari choklari, va bu holat ko'rinish choklari ham yaxshi. Nech pul deyapsiz aka buni? 5000 ga tushib beramiz. Variantga gaplashamizmi? Gaplashmaymizmi? Mashinani barter qanaqa? Plus-minusini gaplashib. Barter. Ko'ramiz, kelishamiz. Holatga qarab, vaziyatga qarab gaplashaveramiz. Bo'ldi. Endaki narsa neman deydiganlarga bir 42 yil atrofida pulim bor desa-chi. Bilmaydimi? Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99. Aha. 306. Aha. 83 84. Bo'ldi. Bozoringiz bersin ekan. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqinglar, hurmatli vatandoshlar. Chiroyli qilib beraman deyapti. Generalni ham o'tkazib olsangiz bo'ladi. 2002-yil ishlab chiqarilgan kraskasi yengil asish bo'lgan o'rtoqlar ko'rasizlar holatini. Endi probegini so'ramay qo'ray, saka diskalar ko'rilarchi, kumxo balonlar, balonlari oldi almashtiradigan ekan aka. Ichki holat, parokriyaning ko'rinishi ko'rasizlar. Ho. Aka, oldi orqa qanaqa usitirlar? Almashgan. Motor korobkalari zo'r. Motor korobkalari zo'r aka, ko'rasizlar. Ana sizlarga holati. Sinus motor. O'zlar minib yurgan mashina. Patronniklarning ko'rinishi, bu holat reduktorlari va bu tomon ko'rinishlar. Usitlar almashgan ekan deyapti. Xudo xolasa qolgan motorlari yaxshi deyapti. Avtomashina dokumentni nima deb qo'y? Toza, generalni beraveramizmi? Generalni beraveramiz. Xohlasa o'tkazib oladi. Aloqaga chiqinglar akalar. Akalar, ichki holatini ko'ringlarchi, linonim qilamiz, polik tashab qo'yibdi, eshiklar, obshipka va bu tomon ko'rinishlari. Va bu tomon ko'rinish stokalar. Qayerdagi mashina aka? Shahardagi o'rtoqlar, ko'rasizlar, sedanchi hol, bar Qo'qon shahriniki, magnetofon, torpedaning qismi, orqa tomon sedanchi patrul qismlari. Avtomashina 600 mingni ko'rsatmoqda, ko'ringlarchi holatini. Aka, olib qo'ying. Bitta ko'rinchi orqa tomonlarini. Bagajlarini o'rtoqlar. Bitta muanani chiqarib uni. Hozirgilar ko'ringlar orqa tomon ko'rinishini. Ye, gaz balonlar, skotch balon ekan. Zapas balon bor, pol qismining ko'rinishi. Ha, sizga gaz o'tkazadigan pol nosti yana shlinkachalari, bu tomon ko'rinishlari va avtomashina orqa tomon ko'rinishlari holati. Dokumentlariga Flex tortib qo'yganda aka bunga. İçi yan boşqacha ekan lekin akalar ko'ringlar-da. Yaxshi. Hozir akadan so'raymiz, qani nech pul deyapti ekan? Aka nech pul deyapsiz buni? 2700 kami bor. Variantini gaplashamizmi? Ha, variantini. Nech pul bo'lsa, 1000 dollar puli bo'lsa? 1000 dan oshiqroq bo'lsa gaplashamiz. 1000 dan oshiqroq bo'lsa gaplashamiz. Men o'zim Qo'qonliman, shu 1000 larda atrofida, 1000 ning pastida pulim bor. 2 to'g'ri rasmiy yuritib, 3 oyda qolganini uzoramiz degan akalarga kelishaveramizmi? Bir 800 dollar atrofidachi. Ya, mingdan tepa bo'larsin. Mingdan tepami? Bo'ldi aka. Naqdga 2000 ga bitami? Kelishamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 589 96 0231. 931. Nechchi yil? 90. Bo'ldi, bozoringiz bersin akam. Agar 2000 ga so'radim, kelishamiz deyapti, demak umid bor. 1000 dollar puli borga variantini gaplashamiz deyapti. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.